Так, endi nashut qayta xaridga keladigan bo'lsak, mana shu to'g'risi vopros bizda juda ko'p tez-tez ko'tarilib turadi. Именно qayta xarid masalasi. Nimagaki, juda ham ko'p kompaniyalarda, в том числе bizda ham shunaqa bo'lgan, qayta xaridga qilishga qiynalardik. Да? Lichno o'zim men 2011 yil har oy 100 dollardan qayta xaridlik biznesda ishlaganman. U yerda sanoqli mahsulot bo'lardi. Poroshok, shampun, sovun i oxirgi moment zubni pasta qo'shilgandi xolos. Asosan boshda poroshokda ishlaganmiz. Bir tasavvur qilyapsizmi, qayta xarid har oy 100 dollardan qilardik. Ishlardik, moshna olganman, sayohat olganman, не то что men ko'pchilik bo'lgan. Вот Beverly'de ham, Beveron'da ham qayta xarid bo'lardi. Ladnoyada har 6 oyda edi. Juda ham Queen Cop kompaniyalar chiqib ketdi, qayta xaridni anti-propaganda qilgan. Mana shu joyda bir nechta faktlar. Da, то есть qayta xarid yaxshi, qayta xarid yomon degan ko'p fikrlar bor. Bu yerdachi menimcha sporlashib o'tirishga i qaysi yaxshi, qaysi yomon deb turib fikr bildirishga hojat yo'q, prosta faktlarga boqish kerak. Mana men Questnet'da ishlaganman. Questnet'da qayta xarid yo'q edi. Hozir bilmadim endi agar o'zgartirish kiritmagan bo'lsa. I liderlarda minglab hamkorlari bo'lardi, juda katta komandasi bo'lardi liderlarni, lekin cho'ntagida pul bo'lmasdi. Nimaga desangiz, qayta xarid yo'qda. I u doim yangi xaridga muhtoj edi. I вот Questnet'ni oladigan bo'lsangiz, mana hozir ayni payt Questnet Afrikada yuribdi. Afrikada rivojlanyapti asosan. O'zbekistonda, Tojikistonda zo'r guruh kirgan? Yo'q, hozir Tojikistonda. O'zbekistonda zo'r guruh kirgan hozir yo'q. Qozog'istonda avtom chisli yo'q. Ladno O'zbekistonda qamab yorishdi. A Tojikistonda uni nima qilishdi? Qozog'istonda nima qilishdi? Rossiyada nima qilishdi? Kechasi hozir Rossiyaga, hozir mana yana qaytib keldi, yana nimadir qilmoqchi. Yevropada Turtsiyada bo'ldi, hozir Turtsiyada yo'q. Boshida Malayziyada bo'lgan, Malayziyada o'zi ishlamaydi hozir. Вот и так далее. Nima demoqchiman? Doim yangi rinokka muhtoj, постоянно yangi rinokni qidirib yuradi. Nimagaki qayta xarid yo'q. Именно passiv daromad qayerda bo'ladi? Qayta xaridi bor kompaniyada bo'ladi. Endi boyagi mavzuga qaytaman. Ya'ni Beveronga, Beverlyga qaytaylik-da. Bu yerda qayta xaridga qiynalardik, nimagaki paket qimmat edi-da. Yo odamlar-da majbur liga nima deydi? Чтобы daromadini olish uchun, daromadga chiqish uchun, kvalifikatsiyasini qilish uchun qilardi-da. I plus mahsulot ham yordam berardi. Okay, ladno. No. 365 va 385 bo'lardi. 385 dollarga mahsulot olish i sizda faqat ograничение bor. Masalan, Beverly'da faqat Magic Pack bo'lardi, to'g'rimi? Beveron'da ladno 5 ta mahsulot edi. Ya'ni ограничение bilan mahsulot olish qanaqayu i assortimentingiz qanaqa katta bo'lgani qanaqa. Mana bu yerda hozir mana uchrashuv ketyapti. Вот. Вот. Mana odam. Вот, mana misol, давайте витринадан ko'rsataman. Misol oling, mana qarang, raznobrazie fiberlar. Bu uxod uchun. Bu uy uchun. Bu hamma narsaga bor, idish tovog'idan tortib itagdali, oynaga, тоже uxod uchun. E'tibor bering, например, вот shampunlar, sovunlar, nima deydi, skrablar для тела, sovunlarni har xili, kosmetika, aroma masla, rollerlari bilan uxod, intim тоже, то есть shaxsiy gigiyena, зубная паста. E'tibor bering, duhi, parfyum, кстати, да? Bat, endi bizda faqat Beveron emas, endi Novosibirskniki ham bor, да? Ну, aksessuarlar, choy, lichebniysi, ligi vkusniylari, napitkalar. Кстати, mana Baobab, Eric Clare mana bu mahsulotdan million pul ishlagan. Кстати, şey izumitelno. Kokteyllar turli tuman. Nima demoqchiman? Kofe yana dalsha davom etadigan bo'lsak, voy, здесь даже вот швабраларгача, да, даже пакларгача. Да, кстати, фильтр вот ketib qoldim. Suv filtri вообще мощный. Aytmoqchi bo'lgan gapim, nimaga bularni hammasini sanab o'tayapman?
toki partnyor bitta mahsulotni olib, keyingisini olib, keyingisini olgungacha bir yil o'tib ketib qoladi indamasdan. Birinchidan, ikkinchidan bu mahsulotlarni, misol, parfyumni, kosmetikani, krem, bot kremni har xili bor, yuzga, qo'lga, badanga, oyoqqa, короче, hammasi bor. Bo'yanadigan kosmetika, choy, kofe, и так далее. Ya'ni xullas aytmoqchi bo'lganim, mana bularni hammasini toki partnyor olib foydalanib chiqqungacha, o, mashallah. Dada mana ishlashyapti. Faqat foydalanib chiqqungacha nima bo'lyapti? Yil o'tib ketib qoladi. Birinchidan, ikkinchidan, palebomi bu mahsulotlarni biz olamiz. To'g'rimi yo'qmi? Ya'ni palebomi bu mahsulotlarni biz magazindan, tam misol dukkada qayerdan olasiz? Duty free'dan olardim men misol uchun. Biron bir hamkorimiz boshqa bir kompaniyada ishlasa, undan olardik, ha? Kokteyl ichkimiz kelardi qornimizni to'q tutish uchun. Sitiviklarga как раз-таки kokteyl ancha yordam beradi. Chunki hali bizni perereflarimiz bo'lmaydi. Ligi ovqatlanishga vaqtimiz bo'lmaydi. Uchrashuvdan uchrashuvga ko'chamiz. Вот oldingiz kokteyl ichdingiz i пожалуйста, sizda hech qanaqa yo'q. Nima demoqchiman? Xullas, ya'ni biz kokteyllarni men boshqa hamkorlarimizdan olardim, boshqa kompaniyanikini olib ichardim. To'g'ri, sochividna mana. Ko'pincha uzoq muddat Herbalife'nikini olib ichib yurganman. A hozir bizda o'zimizda kokteyl Herbalife'nikiga qaraganda gorazda lushi, ko'proq vitamini, yangi texnologiya i uni razbavka bo'lishi ham oson. Ya'ni hech narsani keragi yo'q, bitta shaker bilan suv bilan naq qilasiz. Demoqchi bo'lganim, palebomi biz bu mahsulotlarni mana shu demak, Greenway'da sotilayotgan tovarlarni biz bozordan, boshqa kompaniyadan, demak, supermarketdan palebomi olamiz. Tasavvur qilyapsizmi? Endi uyda ichadigan takitak choyimiz, uyda ichadigan takitak kofeyimiz, filtr hammasiga endi biz o'zimizning internet magazinimizdan olamiz. То есть bunga biz baribir ham pul sarflab yurdik. Endi o'zimizning internet magazinimizni sarflaymiz. Aytmoqchi bo'lganimki, bu yerda qayta xarid masalasi avtomat hal bo'lgan. Ya'ni nima degani avtomat, то есть естественным образом. Не обязательно hamkorligi nima deydi, mahsulotga tugamasa-da yana o'ziga zatarivati qilishni mahsulotni. Chunki zubna pasta tugaydi, shampun tugaydi, sovun tugaydi. Biz har kuni ishlatamiz buni. Uyimizni yig'ishtiramiz, idish tovog'imizni yuvamiz va hokazo. Aytmoqchi bo'lganim, hozir hamkorlarimiz вообще kayf qilib ishlashyapti. Maza qilib ishlayapti. Nima uchun? Chunki qayta xarid masalasi avtomatik, как бы tabiiy yo'l bilan hal bo'lgan. Это же кайф, это же классно. И керек yo'q qayta xarid qilishni odamlarga tushuntirishni muhimligini и так далее. Естественным образом. Еще, кстати, линейкамиз hozir oshib boryapti. Hozir bizda даже qozon, tovoq, skavorodkagacha hozir lineykamizga qo'shildi. Mana hozir bizga Janes qo'shildi. Janesni hozir mahsulotlari вообще ularda super mahsulotlari bor. Ularda ham badlar bor, kremlari bor. Вот mana hozir Sharofat ishlatyapti Enirayni kremlarini. Oldin Shiseidani kremini ishlatardi. Men Yaponiyadan olib kelib berganman, Duty Free'lardan olib kelardim. Hozir Enirayniki ishlatadi, chunki Enirey bu Shiseida bilan konkurent. Вообще мощный. Кстати, so'rasangiz bo'ladi Sharofatdan. Nima demoqchiman bu bilan? Что mahsulotlar realni raznobraziya, bu mahsulotlarni biz olib yurdik, ana endi только o'zimizdan olamiz i biznes. Tushundingiz-a? Nima demoqchiman?